Hurmatli xonimlar va janoblar, ushbu konsertga tashrif buyurgan, ushbu zalda hozir bo'lib turgan har bir tomoshabinni qiziqtirayotgan va kuttirayotgan mavzuga nihoyat million jamoasi murojaat etish arafasida 15 mart kameralar ishga tushganidan keyin yo'l patrul xizmati xodimi ...130 mina. Şu kamerayla işge çöp. Sana nanımız yarım tüp oldu. Esletmegin. Esinden mi kanaka durardik? Esletme. Kanaka pekinip durardik. Esinden mi maşine geliyetken de kanaka çıkardin? Bitti korsat. Bitti korsat masakilik. Bitti korsat izleyilik. Şunaga çıkkanda şoför kaq toqtab to'tirdi. Qo'rqib ketardi. Qo'rqib ketardi. Kim bilasa men qanaqa bo'lardim? Mana. Mashinasiga bo'lardim. Borarding. Kapitan turdi, hujjatlar izdirdim. Hujjatlar izdiganingda u to'tirab, komandir hujjatim yo'q deganda, og'zidan spirt hidi kelib turardi. Bizning kim? Men shopper bo'lardim. Shopper. Spirt hidi kelgandan keyin hujjatlarni so'rardim. Hujjatlarni shunday olardim deb boshqasiga qarab. Shunday o'girlardim. Bilardim orqamdan yurardi. U esa to'tirib orqamdan yalanardi. Komandir qo'yib yuboring. Yo'q. 300 ming beraman. Yo'q. 500 ming beraman. Yo'q. 1 million beraman. Yo'q. Yo'q. Unaqa davrlar endi yo'q. Nega aynan biz bilan? Qaldirib. Nega? Axir boshqa xodimlar ham bor edi-ku. Ratsiya. Birinchi aloqaga. Aloqadamiz. Qattasizlar. Lupo joyda. Qaraylar, ha? Sizlar ham gay o'ynayapsizlar.